Xullas, heyo, hammaga salom, do'stlar, hammaga salom, do'stlar. Bugun sizlar bilan PUBG o'ynaymiz. 2 2, qani, let's go. Hozir kirib olsin, kiryapti mana. Obunachilar, kirib oldik. Mana. Hozir men o'zim shaxsan men akam bilan o'ynaymiz. Hozir mana ID, mana ID, kim men bilan o'ynasa o'ynarsin, o'ynaymiz. Keyin obunachilarim, men yangiman, lekin yomon o'ynayman. Hozir akam kirib olsin. Mana ID ko'rib olinglar. Keyin ikkovimiz hammamiz birga bir 2-2 qilib o'ynayveramiz. Hamma ketdik. Heyo, mana boshladik, akam bilan ulanib oldik. Mana IDlari, mana akamni ham, akam ham yaxshi o'ynaydi. Mana IDlarni ko'rib olinglar, tez bo'linglar. Ko'rib olgan degan umiddaman. Bo'ldi, mana endi hozir boshlaymiz. Mana boshladik. Biladi. Shuni parod qilib qo'yapti. Mana do'stlar, bitta narsa esdan chiqmasin. Sancho keyin Hackerjon kanaliga obuna bo'lib qo'yish esdan в общем chiqib ketmasin, iltimos. Keyin ikkinchi kanali Og'abek kanaliga ham obuna bo'lib qo'ying, yangi kanal. Iltimos, bizni keyin MC Nolichkaga obuna bo'ling. Hammasi meni tanishlarim. Hammasi kommentariya bo'ladi, kanallari, ular ham yaxshi video chiqarishadi. Ha, to'ppa-to'g'ri. Biza yilda oxirigacha, yangi yilgacha biza video olamiz. Hozir ketdi, boshladi. Mana. Salni qotibdi, lekin bo'laveradi. Biza bo'laveradi. Voy jalab. Voy jalab, voy jalab, voy jalab. Umid ana qilmaysizlar, yangiman. Ketdi. Mana o'ynayapmiz. Keyin bitta bu ana PUBG emas, yana boshqa o'yinlarni, ana boshqa o'yinlarni chiqaramiz. Voy jala, qanday chiqdi? Hozir yutqazsa yutqazibmiz. Hozir. Bak, itam yo'q-ku. Bitta qo'qish kerak-da, bachalar. Mana sekin-sekin jon to'lsin. Endi любой josi. Qo'q. Ya jalab. Hozir bu keyin bu o'yin tugagandan keyin, ana shu o'yin tugagandan keyin biza maydalar. Sen bilan nechta qildi? Voy, telefon qo'tibdi-da, do'stlar, bo'lsa yaxshi o'ynayman. Telefon ichida qo'tibdi, ishoning. Ishoninglar. Yo'q, 2 1 2 2 qolganlarim o'ynay, qolgan biza 2 kishimiz, 2 kishi o'ynayapti. Yo'q, mayli do'stlar, hozir. Aha, ketdi. Yo'q. Qoqtaylar, mana buni qoqtaylar. Biladi. Mana endi bu hozir o'yindan chiqaman. Hozir kar parking kirib olamiz. Mana do'stlar, kirib oldik. Yo'q, bag bo'l, bag. E'tibor qilmaysizlar. Mana hozir biz mana M5 F90 F90 Mercedes G nechilik bilim, Mercedes G63 mi degan deymi? Mercedes G63 mana. Hozir biza bananni Haydaymiz. Mana. O'ylayman. Bu o'tgan videoga anavi eski Jiguli bilan chiqqanman. Keyin kanalimni ko'rmagan bo'lsanglar, kanalimni o'tib ko'ringlar. Eski Jiguli bilan qo'yuvdim. Hozir ancha zo'r o'ynayapman. Oldin 2024-yil oluvdim, 4-fevralga oluvdim. Hozir 2025-yil 7-dekabr bugun sana olamiz. Ya'ni 1 yil o'tibdi xullas, 1,5 yilmi, 1 yil o'tibdi, yo'qmi yo'q. Deyarli 2 yil. 2026 yil. Endi hozir biza ketdi. Let's go. Bekor. Schumacher bo'lmaymiz endi. Migal kechani yo'q qolamiz. Давай. O'tib ketdi-da. Hozir haydaraylik. Mana. Mana shu uraver. Bo'ldi. Mana zo'r ana shu. O'sha to'g'ri haydab qochay dabba. Ular chuma. O'zi BMWchilar musor bo'ladi-da shunday. Sizlar kommentariya yozinglar, BMWmisizlar yo anavi Mersmisizlar. Men Mersman. Hozir mikka qo'yib olaylik. Yo'q. Hozir shu mikka. Bo'ldi mana. Zan o'tib ketdimman. Yo'q, nimadir tegirilmayapti erga. Bilat. Hozir ikkinchi qismi uchun 10 mingta like qilamiz. Hech bo'lsa 5 mingta qochay. Qoch, yo'q bana. Mana. So'kinmay. Keyin kommentariy ochiq yozaveringlar. Keyin Telegram kanal ochdik. O'shanga yozib har kun stream qilamiz. Endi stream bana mushla qilaveramiz. Coin, pul qilaveramiz. Bir ikkitalar kommentariy lichka tashlasin, IDsini yozib qoldirsin, qo'shilib o'ynaymiz. Keyin koinot tashlab beraman. Bekorga kirib ketmaysizlar. Hozir o'ynaymiz. Yo. Bir bosishini ko'raylik. To'xtang, yo'lovchilarni yo'qotamiz. Keyin mana yo'lovchilar, mana bunday qilsangiz ko'p bo'lib qoladi, bunday qilsangiz o'chadi. Mana ko'rdingizmi? O'chdi. Mana bosishi. Nimadir kim karparkin tushunsa, karparkin tushunaman, lekin ana salonini qildirayotgan ustalar bo'lsa, karparkinchilar lichka yozib qoldiringlar, kommentariya o'shanga yozib qoldiringlar. Salon nimadir ko'rinmaydi. Qimmat mashina ko'rinadi. Yo bilat. Nimadir vakova ko'rinmayapti. Ye bildi. Mana ko'rdinglarmi Baku? Voy. Benzin kam qolibdi-ku. Mana, bana. Ye bildi. Mana. Yex. Drift qilamiz hozir. Drift mod mana, drift mod. Drift voy. Kim bizning kanalga o'tsanglar, bizlar bilan qo'shilib o'ynasanglar, 400 mil motor ochiq hozir ko'rsataman. Ko'rsataman. Mana 400 millimetr ochiq bizaga. Mana ochiqqan 400 millimetr coin. Mana menga so'ragan odamlar bemalol kommentariya so'raversa coin tashlab beraman. Keyin Bugattilar ham sotaman. Salom qimmat mashinaga. Taxlab qo'yganman skromniy bular. Gelik. Mana qanday turibdi jeb. Ana shu jebni men haydaganman. Ko'p yaxshi ko'raman, zo'r jeb. Sizlarga sovg'a qilaman. Mana. Mana. Mashinalar bor baqa. Hammani cheater anaqa olmaganman, ham o'zimni pulimga yig'ib olganman. Coinni faqat sotib olganman. Mana. Yosh. Qilamiz. Hozir. Yo'q-yo'q. Mana shuni olamiz. Yaxshi sursa kerak. Bizga shuni taqib. Bunday qilaylik. Bitta surishini ko'ramiz. Hamcha oddiy sursa kerak deb o'ylayman. Oho, video ham cho'zilib ketibdi. Mayli cho'zilsin. Sal cho'zilsin. Hozir ana shuni surishini ko'ramiz. Keyin videoni to'xtatamiz. Mana. Voy bala. Mana narsalar ishonib qolmang. Yomon surasam, paketdanmi deyman, mashina qarang, bitta urishga. Qarang. Mana bir sal urib qo'ysangiz ham, mana chimchoq ko'tadi. Bular. Chimchoq ko'ti kabi. Shoptola. Do'stlar, shu videoni sharhigacha ko'rgan bo'lsa, sizga kattakon rahmat. Hozir ID'm ko'rsataman. Keyin qo'shilib o'ynay olamiz. Hozir ko'rsataman. Mana egasi 772 680 bo'ldi. Shuni yozing, qavslar kerak emas. Shuni yozing bo'ldi. Kimdir kelibdi anadan, kimdir tashlabdi. Mayli, hamma shaqqa kuzatib turganmiz. Hammaga xayr. Sizlar bilan Sancho bo'ldi.